Assalomu alaykum. Hamma jo'ralar alangalik salom. Племень tez kunlarda it bo'ladi племень. A bikadim odam jamin turibdi. Племень ni. Ha. Aytib qo'ying, qisib yuringlar. Ana. Tashkil tez, xudo xohlasa. Tez bo'ladi. Ha, to'ylar muborak bo'lsin. To'ylar muborak bo'ladi. Xaltaga 9000. Jo'ralar geldi. Gördün mü jo'ralarni? Ha? Siz jo'ralaringizmi? Ha, shunda tashkillashtirmaysan bilan qarab. Bitti. Evet. Bo'lmasa Omon bersin, sog'liklarsiz? Tamam. Normalmi? Haydi. Necha oldu bugun kilo? 110. Nereden veriyor? Go'shtli kilo. Dalagalara salom. Hop, savdoda baraka. Bu xonqoniki, bu gullarniki. Qo'ya. Acayip bular qo'ya. Necha so'm beramiz? 22 ming so'm beramiz qo'y. 22 beramiz. Oo, salom. Yaxshimiz, Salmon, omon bersin. Haydimiz. Assalomu alaykum. Armon. Haydi. Avam size salom yo'llabdilar kommentariyaga. Oğlum yemekte bunu 50 ming so'mdan beraman. Rahmat. Yusuf bilan turibdi ha. Gitsin ko'yib ko'ringmi ya? 134 ming so'm, 130 ming so'm beraman. Assalomu alaykum. Salom To'rtko'l kanali obunachilari. Bugun haftaning 6-kuni, 5 aprel 2025-yil do'stlar. Bugungi videorolikimizda xudo xohlasa sizlarga kartoshka, piyoz, meva chevalarni bilib berishga harakat qilamiz. Videolarimizga like bosib, kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar do'stlar. Har doimgidek do'stlar, kanalimiz hali yangi, поддержка da bo'lib tursangizlar, qo'ldan kelgancha videolarimizni qo'llab-quvvatlab tursangizlar, aktiv bo'lib qatnashib tursangizlar, sizlar bilan To'rtko'l dehqon bozoridagi zo'r kontent videolarni ishlaymiz qo'ldan kelgancha. Birinchidan boshlaymiz endi. Mevalardan boshlaylik. Olmalar necha bo'ldi bugun? Olmalar 10 ming so'm bo'ladi. Qisirdab turgan olmalar. Assalomu alaykum. Armon. Bular Bular 9 yoniga keldik endi. Bular 9 ang? Tamam, hammasi. Bular 10 ming. Bu 10 ming so'm. Bular 9 dan. E, bom 9. Bo'ldi. Ha, apelsin ne? Apelsin 20 ming so'm. Original apelsin. 20 ming so'm. Mandarinlar Mandarinlar 25. 25. Bu ikki turi bormi deyman? Tamam. Bu yilmoqiylar? Endi ya midobki bor-ku, midobkini o'rnidan to'ylara imundan chiqartib qiladi. Midobkini o'rnidan. Meydasini chiqartib qiladi. Bular 25 mi shunda? 25 bular. Yashga 200 ming so'm. Yashga 200 ming oladi. Bir yashga. Tamam. Necha kilo beradi? 10 kilo bor. 10 kilo bor. Pomidor bor deymi? Pomidor necha so'm? Pomidor 28. Pomidor 28, bu 30, bu 28. Bu 28. Bodring? Qani, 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 kichkina, ha. Bodring Ha. 15 ming so'm. Mana pomidorni ajoyib mana. Ha. Bodring necha? Bodring 15 ming so'm. 15 ming so'mdan. Ha. Zelillar ham bor. Banan necha bo'ldi banan? Banan 24 ming so'm. 24 ming so'mdan. Kelaverasiz. Buratni yonidan. Musofirdagilar. To'ychilara ko'proq olsa, скидка bor, aksiya bor. Bo'ldi. To'ychilarga qaytib beramiz hammasini. Keyin доставка xizmat ham bor. Bo'ladi, ha? Telefon Telefon. bo'lsin. Aha. Masalan, to'y bo'lsin, masalan, to'ychi bozorga kelmayman, mevani aytib ber desa, доставка xizmat. Telefon nomeri necha? 8 562 66 56. Bo'ldi. Rahmat. Savdoda baraka. Ha. Savdoda baraka. Ha. Assalomu alaykum. Karam necha so'm bo'ldi? O'shin karam. Китайский karam. Koreyский mi? Koreyskiy. Koreyskiy. Necha so'm edi og'a? 8000 so'm kilosi. Qizili ne? Kilodan ziyod. Qizili nechi pul? 1,5 kilogram. Qizilni bahosini aytib berasizmi? Bular nechadan? 7 ming. 7000 dan. Qizili ne? Bunlar 7 ming. Bu 7000. Rahmat, savdoda baraka. Assalomu alaykum. Kartoshka nechi pul bo'lyapti? Va nechi pul bo'ladi? Salom. Man ko'p kuzatman bir salom aytsak ekan. Yo'q, o'tir. Ayt, ayt, ayt. Yo'q, aka, az ayt. Kuvvat, jo'ra ayna bu salom aytacak ekan. Aytaverar. Kartoshka necha bo'lib turibdi? Kechir, 8,5. 8,5 ming so'mdan kilosi. Optima 8 beribmiz. Optima 8 ming. Bular 8 Pokiston. Rossiya 8,5. Xalta 7,5 dan beramiz. Ha, bular rossiyskiy. Nish urg'onlar ham bor ekan orasida. 8,5 deydi. Xoltig'a 8 ham beramizmi? Ova, 8. Xoltig'a 8, 8 kelaversa. Dilshodbek ko'la. Ava. Moskvada bir bola ishlab yuribdi, Kuvaitda ham bola, shunga salom yo'llab. Assalomu alaykum. Oo, salom. Yaxshimisiz? Salmon, omad yurishdi. Haydimiz. Assalomu alaykum. Armon. Haydi. Avang sizga salom yo'llabdilar kommentariyaga. Avang. Yetkazib qo'y dedi. Ha. Avang o'zi giysa olaman-ku, bozorda odam ko'p vaqt olaman men. Ha? Avang, dindirmasin o'qiyman men o'zim. Yeşil necha bo'ldi bugun? Yeşil bozor 5 bo'lib turibdi. Bozor 5, hang? Menda 4. Siz 4 dan berib turibsiz. Geshira gap bo'lishi mumkin emas. Ha. Ana, gruppadagilarga salom deydi. Aladigan bo'lsa ondan ham qaytaman ana. Xaltaga qaytib beramiz, ha, geshirni. Kelaverasiz. Karchika necha bo'ldi, karchika? Kechki 8,5. Karchika 8,5. Piyozning? 3 kilo 10. Kelaverasiz, buratni yanına. Ya. Tanıganlara salom bo'lsin. Bo'pti, savdoda baraka. Bu yoqda yo'q-ku. Dam olishdami? Assalomu alaykum. Kartoshka nechi pul bo'lyapti? 8,5. 8,5 ming so'm. Assalomu alaykum. Rasul aka bu yerda yuribdi. Donag'onlar laypdan bosib turaverasizlarmi? Rasul aka piyoz necha so'm berdingiz? Tamam, oq piyozni. Oq piyozini 4300 setga o'lchatib qo'yadi. 4300 dan setkaga, ay? 4300 dan setkaga. Qirog'i arzon. Kilo 5 5 kilo. Qora kartoshka neng qora kartoshka? Seni arzonladı. Necha bo'ldi? 8 milyon bo'ldi. 8000 so'm bo'ldi. Xaltag'ami? Setkami? Xaltaga qaytib beramiz. Kiloga 8000 so'm. Pokiston nechi pul? 6800 xaltaga. Kiloga 7000 mi? 7 7,5 dedi kiloga. Pokiston. Brat bera. 5 kilo. Keling oqib berroq aka, eski assalomu alaykum. Hamma zo'r assalomu alaykum. Hamma zo'rlar alangalik salom. Plemen tez kunlarda bo'ladi plemen. Ha, bukadi odam gamindiribdi. Ha. Plemenni. Buni aytib qo'ying, qisliqmi yuringlar. Ana. Tashkil tez xudo xolasa. Tez bo'ladi havo. Ha, to'ylar muborak bo'lsin. To'ylar muborak bo'ladi. Kelsa 8,5 9. Rahmat. Hey. Обязательно chiqar. Bo'ldi. Plemen tez arada bo'ladi. Bo'ldi. Jo'shacakmiz ya. Ava, plemenda zakaz etib turadi. Ha. Bir ikkilari plemen. Plemen bikadi odam gamindiribdi-da. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Yaxshi. Mana bir KAMAZ Pokiston kelibdi. Tengiz deydi. Tengiz. Tengsiz deydi. Tengsiz. Tengsiz. Dunyoga tengsiz kartoshkami bu? Assalomu alaykum. Pokiston ay? Necha so'm? 7000 so'm kiloga. Xaltaga nang? Xaltaga 6600 dan. Bergan shundanmi? Qora kartoshka yo'qmi? Assalomu alaykum. Nechadan bo'ldi bular? Xaltaga 9000. Xaltaga 9000. Kiloga 10000 mi? Kiloga 10000. 10000 emas, 9300 so'm. 9300. Xaltaga 9000. Bugun jo'ralar keldi. Ko'rdingmi jo'ralarni? Ha? Siz jo'ralaringizmi? Ha, shunda tashkillashtirmaysizmi bir narsa qarang? Bitta. Evet. Bo'lmasa Ne yeymiz xudo xohlasa? Shashlik? Ana bir suyurtdi. Mantat da deydi, mantas qilib. Mantimi? Maşallah. Laykan bosib beraverasiz. Rahmat, savdoda baraka aka. Bir bozorni aylantirmaymiz do'stlar. Layklarni bosib qo'llab-quvvatlab turaverasizlar. Ulamam yana geldik yani. Assalomu alaykum. Arman, aman zeytsin, sağlıklarsin. Assalomu alaykum. Armanmi? Haydi. Necha oldu bugun kilo? 110. 110. Her doimgidek. Go'shtli kilosi. Bobur ney? 100 ming so'm. Dili bormi, dili? Necha so'm? 120 ming. Kamroq so'zlab bilgan bo'lsangiz olib berasiz, to'xtamay manga o'xshab so'zlab boshlayverasiz ekan. O, deyman. Yelikdan yelik. 60 ming so'mdan. Ajoyib yelik. Kelaverasiz. Bu yerda yana 80 ming go'shtli gemik suyakli. Bel suyakmi? Gemik, He, gemik suyak. Ha işte sho'rvalar. He. 80 ming so'm. O'lchab beramiz. Nenang buyrak neng? Buyrak 60. 60 ming so'm. Rahmat. Tanish bilishlarga hammaga salom. Bu shogirdmi bu? Kichkina qassobmi? Mashalloh. Ading nima? Sanjarbek. Kelaverasiz. To'ychilar ayerdamgidek 3 bog' mingdan. Bo'ldi. 105 dan ang? To'ychilar. Kelaverasiz. Rahmat. Savdo aka. Assalomu alaykum. Armon. Ovoz bersizmi? Necha bo'ldi bugungi baho? 110 dan ang, el qatori. Ko'proq olsa 105 dan. Olmasa 100 ming so'mdan beraman so'yib, xalagan razmerida. Ha. Kattasimi, kichisimi qo'ya bo'ladi bo'lmasa. To'ya bo'lsa, ang? Telefon ko'rsam uyimdagi mollarni kichisi kerakmi, kattasi kerakmi? Telefon nomer? 170 kilodan 400 kilo diyeyim ben. Telefon nomer? 91 260 87 88. Ha. Rahmat, savdoda bir aka. Bu yerda yana go'sht o'lchayaptilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Armon. Bor bo'ling. Ammo sepsiz. Sağ Nechadan berdik? 110 ming. 110 ming. Bakın bu inan yelik zo'r emasmi? Ev yelik jopon ekanligi. Buna qarang. Go'sht yo'q. Ha, va, bu ichini yelik uchun oladilar buni. Hindistonga kelajak yo'q. Bular отдельный beraman. Buna qarang, kichkinagina. Yana ketadigan bo'lsangiz bu Realniy savdo. Bu. Yo'q, kerakmi? Yo'q, yo'q. O'ya ketadigan bo'lsa go'sht qo'ng'iroq ketaman. Bo'ldi. Go'shtga qarang, 400 ming so'm bo'ldi. Bu go'shtni dim shokolad Telefon nomerlari ne? Akşam oradan chiqadi boshqa. Mana ish suyak bo'lgan, hali so'm. Telefon etib kelaverasiz. To'ychilar har doimgidek bonus bor, to'g'rimi? Bonus bor. 5000 bor. 5000. 5000 bonus. Qaytamiz. O'zi yaxshi. Sog' bo'ling. Yemakdasi buni 50 ming so'mdan beraman. Rahmat, Sog' emas. Go'shti bilan turibdi, qarang. Ichini qarang. Ikkisi qo'yib ko'ringmi? 134 ming so'm, 130 ming so'm beravering. Yelik ham bor Ben ichida. bereyim buni ichini yelik ko'r. O'rtasidan bir bo'lsa bo'ladimi? Bedarak bo'lsinmi? Hazır do'stlar. Ajoyib narx-navo. Endi sizlarga birinchidan baholarni bilib berishga harakat qilamiz do'stlar. Videolarimizni layklar bilan qo'llab-quvvatlab turaversa, aktiv qatnashamiz do'stlar. Ajoyib kontent, chiroyli videolarni ishlayveramiz. Assalomu alaykum. Alanga necha so'm, lazer necha so'm? Lazer yormasi. Assalomu alaykum. Amanman, sog'liqsiz. Yormasi necha so'm? 8 ming. 8 qaytib beramizmi? 8 aytilib turibdi, qaytib beriladi. Ajoyib. Lazerni o'zi ne? 20 ming so'm, 18 ming so'm berdi lazerlar. Bu 20 ming, yana bu 18 ming. Ava. Gullanma 23 ming so'm zo'ri. Ne bu? Gullanni lazeri bodan zo'ri bor. Neda u? Bular nerniki bular ikkisi? Xonqaniki ular. Bu Xonqaniki, bu Gullarniki. To'ya. Ava, ajoyib bular to'ya. Necha so'm beramiz buni? 22 ming so'm o'tib beramiz to'ya. 22 beramiz. Alanga ne? Alanga. Alangadan 14 ming so'm, 13 ming so'mligi bor. 13 ming, 14 ming. Bularda bir dana siniq yo'q, garantiya berib ko'rib, liboyini netaverasiz ina. 1 gram siniq yo'q. Siniqi borlarni berib turibdilar. Azarak. Uni ham beramiz, 12 ming so'm o'tib beramiz. Oldi. Nokismi bular? Nukusda bor. Bunchadan beramiz? Nukusda 9,5 ming so'm, 9 ming so'm o'tib beramiz. 9 mingdan 8,5 ming so'm o'tib beramiz yine. Bular 8,5. Ava. Bo'yicha garantiya. Maoshlar? Maoshlar shu 18 ming so'm. Loviya Loviyalar 24, 18, 24, Nava. Grechki Grechki 10 ming shu. 10 ming so'm. Kelaversa. Dostavka bormi? Dastlabki 4 kun ichida bor bu ana. O'zingda bo'lsa. ha? O'zingda bor. Xaltalab olsalar undan. Unda bor. Telefon nomer? 88 357 22 12. Oldi. Telefon tarasi. Shu bo'lar shu. Kelaverasiz. Yaxshi. Savdolar baraka. Dostlar, şöyle videolarımızı ekleyimiz. Sağ olun, selamet olun. Keyingi videolarda görüşkünce videolarımız faydalı bo'lgan bo'lsa, layklarni bosib qo'llab-quvvatlab turaverasiz. Sağ olun, selamet olun.